Man o'zim 1971 yil Xorazm viloyati Urganchda tug'ilganman. Shu bel og'riq, belim og'rigan sababli hamma joylarga bordim, ishim bitmadi. Shu doktorni oldiga keldim, operatsiya qildirdi, kecha qildi, yana bugun yuribman. Yana Xudoga shukur. Doktor sizga mingda ming rahmat, qo'lingiz dard ko'rmasin. Oilaviy tinchlik, totuvlik tilayman. Og'riqlar avval chap oyog'ingizda bo'lgan. Chap oyog'imda edi, 8 millimetr edi. 8 millimetr. Ancha davolanganga o'xshaysiz. Ko'p davolandim, 5 oy davolandim, ta'sir qilmadi. Rossiyada ham davolandim. Mana shu yerga keldim, mana bir kunda чистый bo'lib turaverdim. Xudoga shukur, mana yuribman. Ko'plar qo'rqitadida, oldirsang Yo'q, bo'ladi. Hech qanday qiyinchilik joyi yo'q ekan. Bir operatsiyani вообще bilmay ham qoldim man. Hech qanday og'rig'i yo'q. Rahmat sizga. Kesilmasdan. Kesilmay lozim.